Dadı, nega haligacha uxlamadingiz? Biror nima bezovta qilyaptimi? Yo'q qizim. Hech narsa bezovta qilayotgani yo'q. Biroz ishladim. Ishga shunchalik berilib ketibmanki, vaqt allamahal bo'lganini ham sezmay qoldim. Unday qilmang, dadajon. Axir, sog'lig'ingizni asrashingiz kerak. Siz bizga hali keraksiz. Rahmat qizim. Ulug' besingga qo'ng'iroq qilmadimi? Yo'q. Hali kelmadimi? Ishxonada bo'laman. Ishlarimni tugatgandan keyin uyga qaytaman degan. Mana ancha kech bo'ldi. Shu vaqtgacha qayerlarda yuribdi bilmayman. Xavotir olmang. Axir yosh bola emas-ku. Ishlar tugatib hozir kelib qoladi. Navbatchi qorovulga ham telefon qildim. Chiqib ketganiga ancha bo'ldi deb javob berdi. İşte yok. Demek büyüge geliş gerek. Onda kayırda buluşu mu? Dadıca, siz gene mi buldu? Yok yok, havatırlanma kızım, hamas yok. Havatırlanmayın dadıca. Ahır sizge havatırlanış mümkün olmaz. Kan basınız hoşup giderdi. Su vereyim. Hazır. Mana dedim. Siz xavotirlanmang dedim. Men bobolga aytaman. Qayerda bo'lsa ham topib keladi. Yaxshi. Dada, oyimdan keyin yolg'izsiz qoldingiz. Sizni juda ham yaxshi ko'ramiz. Iltimos, o'zingizni asrang. Xo'p. Endi sizni juda ham yaxshi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingmi, bolam? Yaxshi. Yaxshi. Ko'zlaring qizarib qoldi. Ayo, sal kompyuterda ko'p o'tirganman shekilli, sal charchadim. Shundoq degin. Bayla daminol ertalab gaplashamiz. Alo, Bobur. Yaxshimisan? Kech bo'lganda bezovta qilmadimmi? Yordaming kerak seni. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hovliga yaxshimisiz? Rahmat. Sog'ligingiz yaxshimi? Ishxonangizga borsam, ishga chiqmayaptilar deb aytishdi. Shunga ha, biroz mazam yo'q edi shunga uyda. Ha. Haliga Qobil aka, sizga bir ish bo'yicha hamkorlik qilishni taklif qilishga kelgandim. Bunday masalalar bo'yicha ish boshqaruvchi uchun bor, Hamdamjon. O'sha kishiga o'xshashasiz. Yo'q. Ish boshqaruvchingizga uchrashdim. U kishi rozi bo'lmadi. Hamdamjon rozi bo'lmagan bo'lsalar, men ham uni fikrini qo'llab-quvvatlayman.
Men iş başkaruvchimga 100% ishonaman. To'g'ri. İş başkaruvchiga suyanganingiz yaxshi. Lekin bu yerda daromad kattada aka. U yigit yordamchingiz bunga ahamiyat bermadi. Shuning uchun o'zingiz bilan gaplashaman deb kelgandim, aka. Xo'p, yaxshi. Nima ish ekan bilsam bo'ladi? Albatta bilasiz. Siz chet eldan xom ashyolar olib kirib kelasiz, to'g'rimi? Shu xom ashyolaringiz orasida mana bu ro'yxatdagilarni olib kirib bersangiz, daromadning bir qismi sizningikida, aka. Ro'yxatingizdagi hammasi taqiqlangan yashirin mollar-ku. Ish boshqaruvchim sizga rad javobini berib, to'g'ri qaror qabul qildi. Bilasizmi? Men bunday ishlarda hamkorlik qila olmayman. Sizga javob. To'g'ri. Sal qaltisroq ish, lekin daromadi ham kattada, aka. Siz olib kirsangiz bo'ldi, aka. Qolganini o'zim hal qilaman. Kim aytdi sizga, Qobil aka, mana shunday ishlar bilan shug'ullanadi, taqiqlangan mollarni kontrabanda yo'li bilan olib kiradi deb? Agar xot desangiz, sizda har bir olib kirgan mollardan bo'lishingiz. Sizga javob. Yo, kam deb o'ylayapsizmi? Sizga javob deb. Aka, men bu ishlarga aralashmayman. Salom. Tavba. Axir Xudoim aytgan-ku, bandam halol bo'lsa, ana o'shanda men unga rizq eshigini ochaman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Turdingmi? Kecha yarim kechasigacha qayerlarda yurding? Ozgina ishim bor edi ofisda. O'shanga sal ushlanib qoldim. Nima? Kecha soat 8 da ofisdan chiqib ketgansan. Dala hovliga ham bormagansan. Do'stlaring bilan ham uchrashmagansan. Nima? Yana orqamdan xabarchingizni jo'natdingizmi? Dadam xavotir olganlardan qon bosimlari ko'tarilib ketdi. Senda insof bormi? Dadam xavotir olishlarini bila turib, bamayli xotir ko'chada yuribsanmi, a? Opa. Bir do'stimni to'yi bo'layotgandi. Ana shuning uchun uni to'yini ozgina bo'lsa ham xarajatini ko'taraylik deb borgan edik, maylimi? A shuni aytib telefon qilsang bo'ladi-ku. A telefon qilish yodimdan ko'tarilibdi. Ha, nima? Shuning uchun ota go'ri qozi xonami? Menga qara. Bo'ldi, opa. Men sizga yosh bo'lamasman. Men yurgan bo'lsam ishim bilan yurdim, xo'pmi? Aqlliligingizni menga qilmang. Xuddi bir narsani qo'ylatadigan odamdek gapirishni-chi buni? Oğlum işlerin kalı. Yaxşı. Sağda sağlık ağırlığı kılmayaptı mı? Ha yok, haması joyda. Bundan olup karası kıyın işi ozu yok. Hat hüccet, kağız bazlı, şulan yolu koyu olsaydı bu da. Şundaydı gün. Bu ay kança daramat kırdı, işap çıkarsın. Yeni bunu sana etsem dede. Rahmet.
anchagina yaxshigina pul ishlatdik dedi. Oo, yaxshigina pul topdik-da. Yaxshi. Hech qanday daromad qilganimiz yo'q. O'tgan oyga nisbatan 10%. Umumiy 13% zararga kirdik. Bu ham yetmagandek, senga ishonib topshirgan shartnomamiz ham chippakka chiqdi. Agar yangi shartnoma ishlab chiqib imzolamasak, bu oy ham xomashyosiz qolib, ishsiz qolib ketamiz. Bu tukul zararga kirib ketishimiz mumkin. Ha, nega endi? Buni ham chorasi bor. Ha, hozir xomashyo kelgunicha ishchilarni ishdan bo'shatib turamiz. Sonni qisqartirib turamiz. Keyin xomashyo kelgandan keyin ishchilarni taklif qilaveramiz. Muammo hal. Ish bo'lmagandan keyin oylik to'lash hojati yo'q. O'g'lim, biznes faqat pul ishlash degani emas. Bu ish uni yuritishni bilish kerak. Biznesda pulni tejash yoki zarar qilmaslikka harakat qilish bunga kirmay. Bor e'tibor foydaga chiqishga qaratiladi. Bundan keyin korxonamiz minglab ishchilarni rizq topadigan joyi. Ularni rizqini qirq olmaymiz. Endi dada, shunaqa deysiz-u? Ular bilan bizda nima ishimiz bor? Ha, o'zini rizqini ko'chada topuradi. Qizim, menga achchiq qahva damlab keling. Xo'p bo'ladi, dadajon. O'g'lim, nima bo'lgan taqdirda ham iymonu insofni hech qachon unutmagin. Gapni ochig'i, keyingi paytlarda seni ish yuritishingdan meni ko'nglim to'layotgani yo'q. Opang ayol kishi, uni yo'rig'i boshqa. Mendan keyin korxonani butun boshqaruv seni qo'lingda qoladi. Lekin mana shu taqlidda ketaversang, maqsading faqat pul ishlash bo'lsa, qanaqa qilib korxonani seni qo'lingga qoldirishim mumkin? Ishga mas'uliyat bilan yondashish kerak o'g'lim. Jon jahdi bilan ishlash kerak odam. Jonini jabborga berish kerak. Ana shundagina qandaydir yutuqlarga erishasan, daromad qilasan. Seni hamdamga biriktirib qo'yaman. U senga ishni o'rgatadi. Nozik tomonlarini o'rgatadi, o'g'lim. Men dadajon. Rahmat. Qani, olib ket. Xo'sh, nimani kutyapmiz? O'tgan safardagi joyga boramizmi? Qayda? Men borolmayman. Uyga borishim kerak. Ey, qo'y sen-chi. Nima? Yo'q, senga yoqmadimi? Gap bunday emas. O'tgan safar uyga kech kelganimda ham dadam meni kutib o'tirgan ekanlar. Agar yana bu hol qaytarilsa, gap eshitishim aniq. Ey, kattalar o'z shunaqa. Bir-bir orada tanbih berib turishadi. Ha, o'zlari ham yosh bo'lishgan-ku. İç-içlerden şunu bilip duruşadı, sezip duruşadı. Fakat benim dadam emas. Ular juda ciddi insanlar. Bengi bola deb emas, qandaydir bir xodimlar deb ko'radilar. Hozir ham shu ahvol. Undan ham battarroq. Nega bunaqa deyapsan? Otam korxonani menga bermoqchilar. Hatto ish boshqaruvchilarini menga enaga qilib qo'yganlar. Ertalab ham kechqurun ham tinim bilmayman. Men o'zim xohlamayman. Umuman ishlamasdan mazza qilib yurish xohlayman. Ey, uni buni qo'y. Yaxshi bir joyi bilaman. Qani, qayda hamma tashvishlaringni unutasan. Boshqa safar. Vaqtliroq borishim kerak. Ha? Dadajoning bilan dars tayyorlaysanmi? Og'zingizga qarab gapiring. Ey, qizishma, qizishma. Men hazillashdim xolos. Faqat azgina kayfiyatingni ko'taray degan edim. Ha, bu safar bo'lmasa mayli, boshqa safar borarmiz. Mayli, men ketdim bo'lmasa. Yaxshi edi, ko'rishdik.
Yaxşı, hamısı joyda. Endi bu oyga ish rejamizni biroz o'zgartirdik. Har holda iqtisodiy vaziyat shuni talab qilmoqda. Mayli. Ishni qo'y. Bu borada senga mutlaqo ishonaman. Sen menga o'zim senga ishonib topshirgan ana u ish bo'yicha axborot ber. Bilasmi, nima deyishni ham bilmay qolganman. Nima deb aytsam ekan? Boshim qotib turibdi. Menga qara. Tortinmagin, yashirmagin. Nima bo'lsa, borini ayt. Bilasmi, Ulug'bek juda dangasalik qilyapti. Bir ishni topshirsam, bajargisi kelmaydi. Har xil bahonalar topib, ishdan vaqtli ketgisi keladi. To'g'risini aytsam, ba'zida bizni sohadan juda yiroqda odamdek tuyuladi nazarimda. Hamma ishni eplasa bo'ladi. Faqat qiziqish uyg'otish kerak xolos. U hali yosh. Lekin yosh deyaversak ham vaqt o'tib ketyapti. Qobil aka, bilasizmi, balki men oddiy ishchi ko'zi bilan qarab xato qilayotgandirman, lekin shu Ulug'bekni o'zingiz yoningizga olsangiz bo'lardi. Har holda menga ham korxonadagi hamma ishchilarga ham o'zingiz ustozlik qilgansiz. Biznesni sizdan yaxshi tushunadigan odam yo'q. Hamda endi otalik o'z yo'liga, ish o'z yo'liga. Men unga unday bo'l, bunday bo'l deb didasi qattiqligini o'rgata olmayman. Undan keyin yaxshi bilasan. Men kun bo'yi bir narsaga diqqat qilib o'tira olmayman. Sog'lig'im ko'tarmaydi. Shu sababli uni senga ishonib topshirgan. Qobil aka, sizga bir narsa aytmoqchiman. Faqat meni to'g'ri tushuning. Ulug'bek boshqarayotgan bo'lim juda ham oqsayapti. Tunov kuni hisobchi oldimga kirgandim. Qandaydir begona insonni plastik kartasiga katta miqdorda pul o'tkazishgan. Hisobchidan so'rasam, Ulug'bek shunaqa buyruq berdi deb aytayapti. Hamda unday bo'lsa, sen hisobchini almashtir. Pullar qaysi raqamga, kimni hisobiga o'tkazilganini aniqla. Keyin kamomatni umumiy miqdorini hisoblab menga jo'nat. Tushunarli? Xo'p, Qobiljon aka, xo'p. Hamda Ulug'bekka juda e'tiborli bo'ldi. U meni ishongan. Har qadamini hisobga oldi. Xo'p. Xo'p. Siz xavotir olmang. Men o'zim nazorat qilaman. Mayli, men senga ishonganman. Xo'p. Xo'p, rahmat. Xullas, shunaqa gaplar xo'jayim. Xo'sh, bu gapni qayerdan olding? Ulug'bekni o'zi aytdi. O'zimi? O'zi aytdi. Otasi butun korxonani ishini unga topshirayotgan ekan. Yana ishonch hosil qilish uchun yaxshilab surishtirdim. Otasini sodiq ish boshqaruvchisi bor, Hamdam ismi. Ana o'sha Hamdamni Ulug'bekka biriktirib, hamma ishni o'rgatayotgan ekan. Bolani o'zi harakati qanaqa? Ey xo'jayin, unga bu ishlik kerak emas. Unga maishat, o'yin kulgi, hammasi shu jonu dili bilan. O'zi shu ishlardan uzilib qolayotganiga g'azabda. Ey Sodiq boy, barakalla, barakalla. Sen o'z ishingni ustasisan-da. Lekin 1 milliard olib borga, bolani qo'lda bermi, xo'p? Nima qilsang, nima desang ham u seni haq deb o'ylasin, xo'p? Ey xo'jayim, u yoqdan xavotir olmang, hammasi yaxshi bo'ladi. Eng asosiysi u menga ishonadi. Ishonadimi? Ha, baraka top. Senga yana bir topshiriq bor. Xo'p. Nima qilsang qil, bolada men bilan uchrashishga qiziqishini uyg'ot. U bilan ko'rishib, gaplashib olishim kerak.
Şimdi ya? Hop bo'ladi hocam. İlacı bo'lsa, barchasi tasodifiy bo'lgani yaxshi. Ha? Tushunarli hocam. Bor. Boshqa xizmatlar yo'qmi? Bo'lsa. Mana endi holingni ko'ramiz. To'rayib Qobil Usmonovich. Ochig'i senga qoyilman. Faqat ishda salohiyatingga gap yo'q. Omading bor. Omadsizliging ham bor. Omadsizliging nima bilasanmi? Mendek raqibing bor. Seni sindiraman deb necha yildan beri harakat qilib sindira olmadim. Mana bu yaxshi imkoniyat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hamzamjon. Qobil Usmonovich yaxshimisiz? Rahmat, o'zingiz yaxshimisiz? Qani keling. Qadirxon, tinchlik bo'linglar tashlan. Xush kelibsiz. Xushmi? Qobil Usmonovich, siz bu yerda nima qilyapsiz? Ey. Sizlarni bir ko'rib ketay dedim. Undan keyin uyda yotaverib zerikib ketdim, Hamzamjon. Qobil aka, nima kerak bo'lsa, bir og'iz qo'ng'iroq qilsangiz uyga olib borardim. O'zingizni urintirib qo'ymang. Bizga sog'lig'ingiz kerak. Ishonaman senga, lekin har holda bir o'zimni yana sizlardan xabar olay dedim-da. Nima? Sen o'zim oyoqqa qo'ygan korxonamga kelishimga qarshi bo'layapsan? Yo'q. Qobil Usmonovich unaqa emas. Lekin sog'lig'ingiz birinchi o'rinda deyman-da. Yo'q, xavotir olma, yaxshiman. Undan ko'ra ishlar haqida gapir. Nima yangiliklaring bor? İşte yaxshi ketyapti. Mana bugun yangi hamkorlar bilan uchrashamiz. Xudo xolasa 15:00 da yangi shartnoma imzolaymiz. Shuning uchun haligi shartnoma shartlari, keyin hisobotlarni qaytadan ko'rib chiqayotgandim. Hammasi mukammal bo'lsin deyman-da. Demak, shartnoma imzolaysizlar. Albatta. Hamdam aka. Keling. Kutmaganmiding. Va alaykum assalom. Yaxshimisan qiz? Rahmat aka. İşlerin yaxshimi? Yaxshi, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz aka? Qobil aka bilasizmi, bugungi shartnomani qo'lga kiritishimizda Sevilya Qobiljonovnaning xizmatlari katta. Qizim, ayol boshing bilan shuncha ishni eplayapsan. Barakalla senga. Ukamdan farqli ravishda. Ukang ham o'zini yo'lini topib oladi, qizim. Faqat boshida uni sal yo'naltirishimiz kerak xolos. Qaydam, bu ketishda bir ishni eplashiga ko'zim yetmaydi. Sizga bir gap aytsam maylimi? Ayt. Ulug'bek butunlay boshqa kasbga qiziqadi. Nimaga uni aynan bu ishga majbur qilasiz? U san'at yo'lidan ketmoqchi edi. Siz uni majburlab iqtisodiyotga undadingiz. Bir amarlab o'qishni bitirdi ham. Lekin ahvolini qarang. Sen ishingni qilaver, qizim. Bu haqda uyda bag'irja gaplashamiz. Kelishdikmi? Qani Hamdamjon, meni xonamga kiring. Xo'p bo'ladi. Gap bor. Xo'p. Ya mumkinmi o'rtoq boshliq? Keling. Keling, keling. Ha, bezovta qilmadikmi o'rtoq boshliq? Bu yerga nega keldingiz? Do'st bilan ham shunaqa salomlashadimi? Oqibat shu ekanda endi. Ha, endi bu yer ishxona, ko'cha emas, xohlagan payt kelib ketadigan. Nima ishingiz bor? Qorovullaring muncha qattiq qo'l ekan desam boshliqlardan o'tgan ekan-da. Do'stimni ko'rgani keldim, sen tushunmaydi. Oxiri majbur bo'ldim senga qo'ng'iroq qilishga. Xo'p.
telefonda zarur gapim bor dediz. Tezroq ayta qoling da keting. Nima? Qayda olsammi? Bugun dadam korxonaga kelganlar. Hozir sizni ko'rib qolsalar, surishtiruv ishlarini boshlaydilar. Sizni surishtiradilar. Kim deydilar, nima? Nima qilyapti bu yerda deydilar. Ochig'i ko'nglimni yoraladigan bitta do'stim sizsiz. Buni ham yo'qotishni xohlamayman. Ya menga qara. Nima otingdan shunchalik qo'rqasan? Tushunaman. Oting hurmat qilishing kerak. Men faqat bitta narsani tushunmayman. Nimaga oting senga shunchalik ko'p cheklov qo'yadi? Nima seni shunchalik yomon ko'radimi? Yo, dadam juda yaxshi odam. Bizni o'zidan ko'ra ko'proq yaxshi ko'radi. Lekin bilmadim, meni yosh bola deb o'ylab, haligacha qadamimni poylab yurishlari yoqmaydi. Balki oting senga ishonmas. Bo'lishi mumkin. Mendan ko'ra hatto opam bilan ko'proq maslahatlashadilar. Endi to'g'ri, opam aqlli, mendan yoshi katta. Buni to'g'ri tushunsa bo'ladi. Bemanga qara. Senga bitta taklifim bor. Agar rozi bo'lsang, otingning ishonchini qozonishingga yordam bersin mumkin. Xo'p, qanaqa taklif? Mani bitta akaxonim bor. Juda katta tadbirkor. Tanishtirib qo'yaman. Agar ishonchini qozonsang, senga sarmoya ajratadi, mustaqil ish boshlashing mumkin bo'ladi. Mustaqil ish boshlayman desam, dadamni o'zlari ham pul tika oladilar. To'g'ri. Yoningga yana 3-4 ta qo'riqchi ham qo'shib beradi. Sen yuraversan, amalni qo'g'irchoq bo'lib. Men senga mustaqil ish boshlaysan deyapman. Tushunasanmi shuni? Senga aql o'rgatuvchilik bo'lmaydi. Natija qilib ko'rsatsang, otangning ishonchini qozonasan. Bo'pti. Men ham ketdim endi. Kechki payt o'sha joyga borarsan kech qolmasdan. O'sha odam bilan seni o'sha yerda tanishtirib qo'yaman, xo'pmi? Ha, bo'pti. Faqat tezroq keting. Dadam sizni ko'rmasinlar. Xo'p. Rahmat. İlahi amin. Teşli hatır cevli bası. Hocaya ben sizge etken yigit şu. Hoca ançekini akıllı. Hem udda buran yigit. Bunu az yine kolla kuvvetlesek o işini top getirdi. Sizin otayınız ne yapsın bilemez. Ondaki kuvvet sizin ayakta turuşunuzga yetib ortadi. Men o'zim o'z kuchim bilan mustaqil oyoqqa turmoqchiman. Men o'zimni korxonam, o'zimni ishim bo'lishini xohlayman. Bor yo'g'i shumi? Ha. Shunga shuncha o'zingizni qiynashingiz shartmi? Borib o'lishingizni talab qiling. Tushunmadim. Ismingiz nima? Ulug'bek. Ismi sharifingiz? Qodirov Ulug'bek Qobilovich. Demak, siz hali o'zingizni yaxshi tanimas ekansiz. Siz Qodirov Ulug'bek Qobilovich emas, Ulug'bek Zokirovichsiz. Qobil Usmonovich sizning haqiqiy otangiz emas. Sizning haqiqiy otangiz Zokir aka. Zokir aka bilan aka-uka bo'lganmiz. Yaxshi inson edi. Sizning haqiqiy otangiz Zokir aka. Nimalar deyapsiz? Bo'lmagan gap. Shoshilmang, shoshilmang. Siz hali ko'p narsani bilmas ekansiz. Zokir aka juda ham yaxshi inson edi. Halol, pokiza inson edi. Biz biznesni bir vaqtda boshlaganmiz. U halolligi tufayli juda ham tez o'sdi. 2 yil deganda oyoqqa turdi. To'g'risini aytsam,
Meni unga havasim kelardi. Hasad qiladiganlar ham kam emasdi. Shulardan biri Qobil aka. Sizni soxta otangiz. U atay avtohalokat uyushtirib, bir kechada otangiz bilan onangizni o'limiga sababchi bo'lgan. O'sha paytda juda ham katta ish ochildi. Bu o'zini aybini yopish uchun Zokir akaning o'g'lini, ya'ni sizni o'z panohiga oldi. Undan keyin ishni yopdi qilib, butun mol-mulk Zokir aka tiklagan korxonani esa o'z nomiga o'tkazib oldi. Qaratski o'sha kundan boshlab birinchi darajali ishbilarmon katta boylikning egasiga aylandi. Bu yolg'on. Agar shu gap shunday bo'lganida menga rostini aytgan bo'lardi. Bundan o'ziga nima foyda? Ha? O'zini oyog'iga bolta urgan bo'ladi-yu. Ha, sizga haqiqatni aytadigan bo'lsa, bor budidan ayrilib qoladi. Yolg'on. Barchasi yolg'on. Bo'lmasa, boring, o'zidan so'rang. Hoji, rejamizda bu gaplarni aytish yo'q edi-ku. Bilishimcha, unga qarz berib, ishonchiga kirib, Qobilni korxonasini ichidan qulatmoqchi edik-ku. Aqling yetmagan narsaga aralashma. Bir yosh noshudga pul berib, zarar ko'rib nima qilaman? Undan ko'ra Qobilni o'ziga zarba berganim yaxshi. Bunday sharoitni yo'qotib bo'ladimi? Katta davlatlarni ham ichki nizo qulatgan. Tushundingmi? Sen ishing bajarding. Senga javob. Bundan keyin imperiyaning qulashini tomosha qilamiz. Hey Hoji. Dadajon, boyagi ishxonamizdagi gapimiz chala qoldi. Qizim, shu gaplar senga kerakmi? Shunchaki bilmoqchiman dada. Ulug'bekning bo'ynida mas'uliyatli vazifa bor qizim. U mendan keyin korxonani boshqarishi kerak va uni rivojlantirishi shart. Men ham borman-ku. Seni yo'rig'ing boshqa qizim. Sen ayol kishisan. Turmushga chiqishing kerak. Bolalaringni tarbiyalashing kerak. Ammo Ulug'bek ham bunaqa ishlarni eplashiga meni ko'zim yetmaydi dada. U mening ukam. Uni juda yaxshi ko'raman. Unga yaxshi bo'lishini xohlayman. Bunday majburlashlar bilan uni qiynab qo'ymaymizmi dadajon? Sen bu tomonni o'ylama qizim. Qo'lingdan kelganicha ukangga ish o'rgat. Mana shuni o'zi unga bergan katta yordam. Dada. Tinchlikmi? Nima gap bu? Siz bilan yolg'iz gaplashmoqchiman. Gaplashaylik. Meni Sevildan yashiradigan gapim yo'q. Chiqib turing. Bu qanday muomala? Chiqib turing deyapman, dadam bilan yolg'iz gaplashmoqchiman. Sevil, bor chiqib tur. Xo'sh. Men sizga kimman o'zi? Bu qanaqa bema'ni savol? Men kimman deyapman sizga? Bolamsan. Yolg'on gapirmang. Siz meni dadam emassiz. Kim aytdi senga buni? Nima farqi bor? Rostmi shu gap ayting. Men sizdan so'rayapman, rostmi? Ana ko'ryapsizmi, javob bera olmayapsiz. Siz haqiqiy otam emassiz. Men seni o'z o'g'limday, o'z jigarimday yaxshi ko'raman, Ulug'bek. Demak, rost. Men otamni qotilini ota deb quchoq ochib kutgan ekanman-da. Otajon deb kerilib yurgan ekanman-da. Xato o'ylayapsan. Yolg'on hammasi. Quloq sol, o'g'lim Ulug'bek. Quloq solmayman, o'g'lim dema. Men sizning o'g'lingiz emasman. Mana shu boylik, mana shu mansab, mana shu kerilish uchun otamni o'ldirgan ekansan-da. Bas qil. Sen meni otam emassan. Bas qil dedim senga.
Har kim qilgan ishi uchun javob berish kerak. Men hali bu ishni osonlikcha berib qo'ymayman. Hamma narsangni tortib olaman, qarab tur. Men seni o'ldiraman. Sevil. Sevil. Dada, dada siz nima qildi, dada? Dada jon sizga nima bo'ldi? Dadacığım. Fırak daryası da yuvulmagan taklif ham qilinmay quvilmagan firoq daryosida yuvilmagan taklif ham qilinmay quvilmagan tunlarning qo'yniga g'arq bo'lib yashar umrida bir bora sevilmagan tunlarning qo'yniga g'arq bo'lib yashar umrida bir bora sevilmagan maningdek bir bora sevilmagan Nega bunday? Bu qanaqasi? Men shunga loyiqmadim. Uni yaxshi ko'rardim, hurmat qilardim, undan o'rnak olishga urinardim. U bo'lsa otamni, onamni o'ldirgan. Qotil. Nafs uchun hasaddan o'ldirgan. Ayyorona rejani qarang. Aybini yashirish uchun meni yoniga olgan. O'zini mehribon qilib ko'rsatgan. Qoyil. Ofarin. Bittagina dilga zorlanib yasha. Har kim sig'ar yo'lda torlanib yasha. Kuzguga qarashga orlanib yasha. Sevilmagan maningdek bir bora sevilmagan Sevil nima bo'ldi? Qobilaka yaxshimi? Hali o'zlariga kelmadi. Shifokorlar ikkinchi marotaba yurak xuruji bo'ldi deyishyapti. Yurak faoliyati juda ham sust. Umidimiz Xudodan. Sevil, doktorlar bilan gaplash. Balki biror nima kerakdir. Nima kerak bo'lsa men topib kelaman. Hech nimani hojati yo'q ekan. Kerak bo'lgan hamma choralarni o'zlari ko'rishyapti. Bo'lmasa menga qara. Sen shu yerda qoblagan oldilar deb bo'l. Men Ulug'bekni topib kelaman. Ben aytgan ishlar nima bo'ldi? Hisobchilarga aytdim, hammasi tayyor bo'lishi bilan qilib berishadi. Bo'ldi. Siz o'zingiz shaxsan nazoratingizga olasiz. Qobilim. Hisobchilar hammasini menga teng-tengigacha topshirishi shart. Qobilim. Bu gaplarimni aytqizing, bo'shsiz. Manda ishingiz bormi-da? Ulug'bek, Qobil aka nimalar qochib qoldi. Yuraklari xuruj chiqib qoldi. Markaziy shahar shifoxonasidalar. Menga qarang. Siz menga yer mulk hujjatlarini Ana shu korxonalarimizni kirim chiqim hujjatlarini barcha hujjatlarni menga tez yetkazib bering. Ulug'bek, axir hozir
Şu sizi koyunuz gizli kadar mı? Kasalxonaga bormaysiz mı? Axir otangiz... Qandaysiz bilin. Bu bilan sizning ishingiz bo'lmasin. Men aytgan hujjatlarni topib ber. U hujjatlar hammasi dadangizning seyfida turadi. Seyfni ochishga meni haqqim yo'q. Yaxshi. Unda siz ketavering. Men o'zim ochib olaman. Siz bo'shsiz. Nima? Bo'shsiz dedim. Esiz. Alo. Assalomu alaykum, Sodiq aka. Menga advokat topib bering. Eng yaxshi advokat bo'lsin. Unga ikkita vazifa bor. Birinchisi 21 yil oldin qilingan jinoyatni qayta ochadi. Ikkinchisi men otamga tegishli bo'lgan barcha mol-mulklarni men nomiga o'tkazib beradi. Yaxshi. Advokat bilan gaplashib menga qo'ng'iroq qilarsiz. Aha. Xo'p. Dadajon, o'zingiz keldingizmi? Meni qo'rqitdingiz. Juda yomon qo'rqib ketdim. Olo berkan. Hozir kelib qoladi. Hamdam akam unga xabar bergani ketdilar. Nima bo'lganini tushunmayapman, Sevil. U hammasini biladi, Sevil. Men uni haqiqiy otasi emasligimni biladi. Nima? Nimalar deyapsiz? Meni yaxshilab eshit qizim. Shu gaplarimni eslab qolgin. Nima bo'lgan taqdirda ham men bormanmi, yo'qmanmi, u seni ukang bo'ladi. Tushundingmi qizim? U meni ishimni davomchisi. Tushunyapsanmi? Hamdam akang hammasini bilar. U bilan maslahat qilgin, xo'pmi? Xo'p, dadajon. Xo'p. Faqat iltimos, siz o'zingizni urintirmang. Xo'p, qizim. Xotirjam. Men yaxshiman, xo'p. Xavotir bo'lma. Nima bo'lyapti o'zi? Bu qanaqasi? Yo'q. Yo'q. U meni ukam. Boshqachasi bo'lishi mumkin emas. U meni ukam. Men Salomov Zokir Qodirovich. O'z aybim bilan avtohalokatga uchradim. Yo'lning qarshi tomonidan kelayotgan yuk mashinasi haydovchisining aybi yo'q. Mast bo'lganim uchun mashina boshqaruvini qo'limdan chiqarib yubordim. Bu xatni do'stim Qobilga berilishini iltimos qilaman. U bilan birgalikda kichik bir korxonani oyoqqa turg'azdik.
unga o'g'lim Ulug'bekni omonat qilib qoldiraman. Uni o'z qaramog'iga olib otalik qilsin. O'g'lim 25 yoshga to'lganida korxonadagi mening ulushim va bor mulkimni o'g'limning nomiga o'tkazsin. Bu mening so'nggi so'zim. Oxirgi vasiyatim. 1999-yil 20-noyabr. Salomov Zokir Qodirovich. İmza. Demek, odam voqea joyida o'lgan. Otam esa 2 kun o'tib ekspertiza tasdiqiga ko'ra otamni rostdan ham mast bo'lgan dadajon. Kechiring. U meni qadrdon do'stim edi. Avtohalokatda halok bo'lib, seni men asrab olishimni vasiyat qilgan edi. Men seni o'z bolamdek qilib o'stirdim, bola. Sen meni o'g'limsan, Ulug'bek. O'g'lim. Bolamsan, Ulug'bek. Sen menga do'stimni omonatisan. Eshityapsanmi? Meni kechiring, dada. Qadrdon do'stimni omonatisan, bola. Dadajon, siz tezroq tuzalib keting. Xudo xohlasa endi hammasi yaxshi bo'ladi. Men ham yaxshi bo'lib ketaman. O'zingizni ko'p urintirmang, dada. Bo'ldi, men o'zimni urintirmayman. Biz sizni juda yaxshi ko'ramiz, dadajon. Endi ham sizlarni yaxshi ko'raman, bola.